ülkemizde ushbu vaksina zaxirasi qanday va vaksinada uzilishlar bo'lmaydimi degan savollar bilan ijtimoiy tarmoqlarimiz yoki bo'lmasa ommaviy axborot vositalari orqali ham fuqarolar tomonidan murojaatlar qilinmoqda. Albatta 2021 yilning avgust oyida AstraZeneca vaksinasi shu bilan bir qatorda Amerika Qo'shma Shtatlari va Buyuk Britaniya bilan hamkorlikda ishlab chiqarilgan Pfizer BioNTech vaksinasi 1,200 doza va ZFUzvac 2001 ya'ni O'zbek va Xitoy hamkorlikda ishlab chiqarilgan vaksinaning 2,000,000 dozasi avgust oyida keltirilishi rejalashtirilgan. Ya'ni 15 kun muddat ichida shuncha dozada vaksina kelinishi vaksina zaxiramizning yetarli bo'lishidan, vaksina o'rtasida uzilishlar bo'lmasligidan asos yaratadi.